Bu yoqqa ke. Mana nima? Voy. Meni xonamda nima qilyapsan? Men tanimayman bu odamni. Qanaqasiga tanimaysan? Azim aka, siz yana tuhmat qilyapsizmi? Hozir men tuhmat qilyapmanmi? Bu quruq tuhmat, men tanimayman buni. Bu menimcha sun'iy intellektda qilingan. Menga qara u. Qanaqa sun'iy intellekt? Akamni постель ida, akamni xonasida qanaqa sun'iy intellekt bo'lishi mumkin? Qanaqa qilib qiladi u narsani? A? Bor, yo'qol, chiqib ket uyimdan. Ey, ey, ey. Men tanimayman deyapman, Layza opa. Sen kecha yurtoqqa desam, o'rtog'im keladi deb unamaganding a, iflos. Ayda opa. Kecha mazam bo'lmadi. Men eslolmayman nima bo'lganini. Balkim uyushtirishgandir. Bolangni quchoqlab rasmga tushibdi-ku, iflos. Azim aka. Sizni ishingizmi bu ham? Shunchalikka borasizmi? Men nima, ko'chada qolsam xursand bo'lasizmi? Yo bolamni yana olib qo'ymoqchimisiz? Bu tuhmat. Qasam ichaman. Bolam bilan qasam ichaman. Tanimayman men bu odamni.